bana qiyinchiligiga qaramay, mashaqqatiga qaramay, haqiqatan ham sabr tegi oltin deyshadi. Shu narsa rostmi yo'qmi siz talqiningizda, siz kuzatuvlaringizda? Sabrning tegi oltin. Faqat qachon oltin? U narsa bronza ham bo'lib qolishi mumkin, mis ham bo'lib qolishi mumkin. Ilm bilan birga ketsa, o'zini ustida ishlasa, ya'ni bugungi yaskanamudan ko'ra ertangi yaskanamu yaxshiroq bo'lsa, o'ssa assortimentida, xizmatida, sifatida, podachasida, upakovkasida, boshqa narsalarida o'ssa, demak, sabrni tegi haqiqatan ham oltin. Bir kun kelib yaskanamu New York'ta, Parijda, Milanda ochilish orzulari bor. Bor-a? Bor. Bor. Namunasini ko'rib turibmiz-da. Anaqaga Yaponiyada, Tokioda Abercrombie'ga kirdim. Miravoy brand. Bir kvadrat metri qancha pul turishi arendasini ko'pchilik biladi. Bitta ko'chasi bor, bir kvadrat metr yeri 1 million dollar turadi. O'sha joyda, o'sha ko'chada kirdim. Abercrombie'ga kirib, solishtiryapman modellarini, tikilishlarini, boshqasini qarayman. Soham tekstil bo'lganligi uchun har bitta molida 5 ta, 6 talab kamchilik topaman de. Choklarida, tikilishlarida, hamma narsasida de. Kamchilik topaman. Lekin odamlarga u narsa qiziq emasdi. Odamlarga brand, nom, dizayn, ishonch. Ishonch shu narsalar sotiryapti-da. Ular mutaxassislarga sotmayapti-ku. Ular yoshlarga sotishyapti. Qarang. Keyin o'zimcha o'ylaymanda, shuncha xato bilan shu narsaga erishib turgan bo'lsa, biz nimaga bu sifatimiz bilan ularga chiqa olmaymiz? Deyman-da, chiqa olamiz. Chiqa olamiz. Imkoniyati bor. Hattoki o'sha Tokioga borganda, bitta Targovit sentrida bitta do'konni arendasi ham gaplashib keldik-da. Lekin yetkizish, nazorat, u yerdagi odamga to'lanadigan oyliklari boshqasini o'yladik-da. Yo, bizga hali yana ozgina bor. Sal ko'tarilib olaylik. Keyin qilamiz bu narsani. Deb reja qildik, orzu qildik. Unda yana bitta momenti bor. Mana o'zini yurtida mustahkam bo'lib turib, yaxshi bir odamlarni ko'nglidan joy olib turib, keyin boshqa joylarga chiqish to'g'rimikinam deb o'ylayman ba'zan. Keyin O'zbekistondagi odam boshiga tushadigan VVP hissasini odamlarimizni olish quvvatini, boshqasini baholaymanda. Yo'q, biz tezroq chiqib ketishimiz kerak boshqa joylarga. Bu yerda misol uchun 3 dollar, 4 dollarga emas, u yerda borib qo'rqmasdan 10 dollar, 15 dollarga sotishimiz kerak bu narsani. Deb ham o'ylayman. O'shaning uchun bu yilgi rejalarimizdan bittasi chet elda o'zimizni filialimizni ochib boshlash.